Kore Respublikası yoki xalq tilida Janubiy Koreya deb ataluvchi bu davlat dunyo xaritasida paydo bo'lganiga endigina 60 yil ko'proq bo'ldi. Bugungi kunda Janubiy Koreyada 51 milliondan ziyod aholi istiqomat qiladi. Mamlakat 1950-53 yillardagi fuqarolik urushidan keyin iqtisodiy jihatdan g'oyat g'arib, vayronlardangina iborat bo'lgan ekaniga bugun oradan juda qisqa vaqt o'tgach rivojlangan bozor iqtisodiyotiga asoslangan davlatga aylanganiga ishonging kelmaydi. Koreya Respublikasi dunyoning iqtisodi barqaror rivojlangan yirik davlatlardan biridir. Birgina kemasozlikni olsak, dunyoda ishlab chiqariladigan barcha kemalarning 45% Koreyaga to'g'ri keladi. Ichki yalpi mahsulot hajmi bo'yicha Koreya dunyoda 13-chi o'rinda turadi. Osiyo yo'lbarsi bo'lgan Koreya kompyutersozlik, raqamlashtirish, shaharsozlik va boshqa o'nlab sohalarda juda rivojlangan. Koreys xalqi bu qadar rivojlanish asosini ta'limda deb biladi. Shu sababli ham mamlakatda ta'limni rivojlantirishga alohida urg'u qaratiladi. Ta'lim har qanday koreys hayotida eng muhim rol o'ynaydi. Koreyaliklar haftaning qaysi kuni bo'lishidan qat'iy nazar, erta tongdan kechgacha o'qishadi va ta'tilda qo'shimcha kurslarga boradi yoki mustaqil ilm olish bilan shug'ullanadi. Mamlakatda ta'lim sifati juda yuqori bo'lgan xususiy ta'lim muassasalari keng tarqalgan. Koreyalik ota-onalar har yili farzandlari ta'lim olishi uchun pulni ayamay sarflashadi. Shu boisdan ham o'qituvchilik eng nufuzli kasb hisoblanadi. Masalan, xususiy maktabda yaxshi o'qituvchi yiliga bir necha million dollar daromad olishi mumkin. Assalomu alaykum. Xalqaro press klub yana bir yangi loyiha bilan efirda qarshingizda. Ushbu loyihamizning asosiy maqsadi bu Janubiy Koreya Respublikasining tajribasiga bag'ishlanadi. Ya'ni biz ushbu loyihamiz davomida Koreyaning ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy sohadagi tajribalarini ulashib boramiz. Ayni vaqtda men Koreyaning Seul shahrida joylashgan Yonsei universitetining kampusidaman va ko'rib turganingizdek, orqamda Yonsei universitetining binosi, asosiy tarixiy binolardan biri va ushbu binoga 1920 yilda asos solingan. Binoning eng yuqorisida ko'rib turganingiz bu ikkita bayroq bor. Bulardan bittasi Koreya Respublikasining bayrog'i bo'ladigan bo'lsa, ikkinchisi bu Yonsei universitetining bayrog'i bo'ladi. Ya'ni bu haqiqat va adolat ma'nolarini anglatadi. Yonsei universiteti haqida ma'lumot beradigan bo'lsam, Yonsei universiteti Koreya Respublikasidagi 3 top universitetlardan biridir. Ya'ni Sky universiteti deyishimiz mumkin va jahondagi 100 top universitetlarning sirasiga kiradi va hatto ma'lumot sifatida aytishim mumkinki, 2015 yilda Yonsei universiteti innovatsiyalar yo'nalishi bo'yicha dunyodagi 100 universitet orasida 36-chi eng zo'r universitet sifatida topilgan. Loyihamizning ilk soni Koreyada tahsil olayotgan, Koreyaning top universitetlarida tahsil olayotgan o'zbek talabalarining hayotiga, ularning tajribalari, kelgusi rejalariga bag'ishlanadi va ayni vaqtda biz sizga qator top universitetlarda tahsil olayotgan o'zbek talabalar ularning hayot haqida ma'lumotlarni beramiz. Bizni kuzatishda davom eting, qiziqarli va foydali ma'lumotlarni beramiz. Koreya universitetlari dunyodagi top 50 ta ta'lim muassasalari qatoriga kiradi. Koreyalik universitet bitiruvchilari xalqaro kompaniyalarda yetakchi o'rinlarni egallashadi. Ma'lumotlarga qaraganda, Koreya maktablarini tamomlagan 99% bitiruvchilar o'qishni davom ettirishni xohlar ekan. Aynan shu jihati bilan Koreya dunyoda AQShdan keyingi 2-chi o'rinda turadi. 2021 yil ma'lumotlariga ko'ra, Janubiy Koreyadagi oliy ta'lim muassasalarida qariyb 152 ming nafar xorijiy talabalar tahsil olmoqda. Shubhasiz, Koreya o'zbek talabalari uchun ham juda jozibali mamlakat. Bu yerga har yili yuzlab o'zbek talabalari o'qish uchun keladi. Bugungi qahramonlarimiz Koreyada tahsil olayotgan o'zbek talabalari bo'lib, ular Koreyaga kelgunlarga qadar O'zbekistonda vazirlik va idoralarda xizmat qilgan. Ko'rsatuvimiz davomida qahramonlarimiz Koreyada olgan bilimlari va kelgusidagi rejalari haqida bo'lishadi. Samolyot faqat shunchaki bu ko'rgazma quroli emas, bu o'quv xonasi hisoblanadi, foydalaniladi. Ichkarida talabalar uchun, styuardessa bo'lish uchun, bortprovodnik bo'lish uchun yoki uchuvchi bo'lish uchun o'qiyotgan talabalarga kerakli hamma sharoitlar yaratilgan ichki qismda. O'quv binolari, mana bu ko'rib turganingiz o'ng qo'ldagi bu bizning bosh binomiz. Bu hamma to'g'ris universitetda boshqaruv binosi. Orqa tomonda joylashgan binomiz bu talabalar binosi va undan orqasida bu science building deyiladi. Ro'paramizda bizda kutubxona. Undan keyingisi ilmiy tadqiqotlar markazi va undan so'ng talabalar uchun yotoqxona joylashgan. Bu tomonda ko'rib turgan samolyotlaringiz ham bularning aksariyati Koreyani o'zida ishlab chiqarilgan. Birinchisi L6, undan keyingisi eksperimental,
Lekin Fuji bu Yaponiyada ishlab chiqarilgan samolyot. Ana undan keyingi samolyot Korea Aerospace Research Institute'da ishlab chiqarilgan samolyot va undan keyingisi X1 samolyot ham bu Koreyaning o'zi ishlab chiqarilgan. Bitta ko'rib turgan samolyotlardan to'rttasi Koreyaning o'zida ishlab chiqarilgan. Mana shu universitetda talabalari tomonidan loyihalashtirilgan Koreyaning o'zida yig'ilgan eksperiment sifatida. Undan keyingi samolyot bu Yaponiyaniki va undan keyingi Amerikaning qiruvchi F-4 samolyoti joylashgan. Ayni vaqtda biz Yonsei universitetining Seul kampusidagi yotoqxonalarning oldidamiz. Ko'rib turganingiz bu yotoqxona va bundan orqada ham yana 3-ta yotoqxonani ko'rishingiz mumkin. Yonsei universitetining aynan Seul kampusida 1,5 mingdan ortiq talabalarni o'z bag'riga joylay oladigan yotoqxonalar bor. Nafaqat talabalarni, balki professor o'qituvchilarni oilasi bilan joylashish imkoniyati ham mavjud. Yana bir ma'lumotni aytishim kerak, aynan Yonsei universitetining 3-ta kampusi bor. Bulardan bittasi aynan Seulda joylashgan bo'lsa, yana ikkitasi boshqa bir shaharlarda joylashgan. Yotoqxonalar haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, yotoqxonalarda barcha imkoniyatlar mavjud. Bu shubhasiz oshxona bo'ladimi yoki sport bilan shug'ullanish imkoniyatimi, barcha imkoniyatlarni talabalarga beradi va eng asosiysi, aynan universitet yonida bo'lgani uchun talaba bemalol o'z vaqtida hech qanday transport vositalaridan foydalanmagan holatda yotoqxonaga aynan o'qish ketib borish imkoniyatiga ega bo'ladi. Va ko'rib turganingizdek, bu yer juda ham bahavo, yashillikni ko'rib turibsiz va aynan o'rindiqlar ham talabalar uchun bemalol yotoqxonadan chiqib dars qilish yoki aynan o'tirib dam olish imkoniyatini beradi. Jamol, aka, nimaga aynan Koreyani tanladingiz? Juda ham qiziq va o'rinli savol. Birinchidan, Koreyani uzoq muddatli o'tish davri. Ikkinchidan, Osiyo yo'lbarslar haqida eshitgansiz. Shunday. Birinchisi bu Gonkong, Singapur, Tayvan va Koreya. Koreya ulardan biriga aylanishga ulgurdi. Koreya kichkina mamlakat bo'lishiga qaramasdan, aholisi taxminan 60 millionda bo'ladigan bo'lsak, ishlab chiqarish juda yuqori darajada. Mamlakatda iqtisodni asosiy tashkil qiladigan narsa bu eksport. Mamlakatni iqtisodini ko'tarib beradigan asosiy omil bu yerda texnologiya. Koreyada bor narsa texnologiya. Mamlakatda iqtisodni bu darajaga kelishini asos sababi bu ilm fanga bo'lgan to'g'ri yondashuv. Ilmiy muassasa bo'ladimi, oliy ta'lim yurti bo'ladimi yoki boshqa muassasa bo'ladimi, ilm fan bilan bog'liq bo'lgan ularning asosiy daromadi mana masalan bizda hozirgi kunda universitetlarimizda, ya'ni bu soha bo'yicha asosiy faoliyatimiz universitetlar, oliy ta'lim muassasalari, ilmiy tadqiqot markazlarining asosiy faoliyat daromadi bu talabalarning kontraktdan keladigan daromad yoki davlat byudjetidan ularga ajratiladigan moliyaviy manbalar bo'lib qolgan. Agar bu universitetlarni oladigan bo'lsak, biz malaka oshirayotgan Aerokosmik universitetni oladigan bo'lsak, bularning asosiy daromadi talabalar kontrakti emas. Bu yerda talabalar o'qish uchun belgilangan kontrakt juda ham minimal. Universitetning asosiy daromadi bu loyihalardan. Oddiygina bir misolni oladigan bo'lsak, Korea Post korporatsiyasining bajaradigan bu loyihalarini master planlarini qilish talab etiladi. Mana bu master planlarini qilish Korea Post hozir biz amalga oshirayotgan universitet yoki Hanso universiteti yoki Uljin akademiyalar ular amalga oshirishadi. Bularning asosiy daromadlari shunga o'xshagan master planlar loyihasidan keladi. Jamoldan keyin yana bir savol bermoqchiman. Mana 1,5 yildan beri magistratura darajasini olyapsiz, o'rganyapsiz. Koreya ta'lim tizimi deganda nechta aynan siz uchun juda ham qoyil qolarli va O'zbekistonda albatta joriy qilinish kerak bo'lgan 3-ta taklifni ko'rdingiz. Umuman o'zi Koreya ta'lim tizimi qiyin ekanmi? Ta'lim tizimi qiyin emas. Birinchidan, birinchi qo'yiladigan taklif O'zbekistonda albatta O'zbekistonning barcha oliy ta'lim muassasalarida kredit tizimiga o'tish. Kredit tizimi nima? Kredit tizimi bu talabaga bakalavr darajasini olish uchun jahon standartidan qo'yilgan oddiy talab. Ikkinchi qo'yiladigan taklif O'zbekistonning barcha oliy yurtlarida nafaqat Koreya, balki dunyoning barcha ilg'or universitetlari bilan birgalikda hamkorlik yo'lga qo'yish exchange program, ya'ni malaka almashinish dasturini yo'lga qo'yish. Nafaqat talabalar, balki professorlar uchun. Uchinchi masala bu barcha universitetlarda albatta yozgi ta'lim davri, yozgi ta'til davri bo'ladimi yoki qishki ta'til davri bo'ladimi? Mana shu yozgi qishki ta'til davrlarida bu ikki tomonlama jarayon deb atashimiz mumkin bu narsani. Ularni
albatta ishlab chiqarishlarga to'g'ri-to'g'ri tatbiq qilish. Ya'ni amaliyotdan ishlab chiqarish o'zini o'tkazish. Masalan, uchun universitetda o'zini oladigan bo'lsak, amaliyot to'g'ri-to'g'ri aeroportda, ya'ni samolyotga xizmat ko'rsatish yoki yo'lovchiga xizmat ko'rsatish. Koreya demokratik davlatlardan biri. Mamlakatda nogironligi bo'lgan shaxslar, homilador ayollar huquqlari to'liq inobatga olingan. Bu haqida ayni vaqtda Iva ayollar universitetida gender masalalarini o'rganayotgan vatandoshimiz shaxsda gapirib beradi. До приезда в Корею я работала. Bizning ishimiz asosan ekologik muammolar, shu jumladan Orol dengizining qurishi bilan bog'liq va u yerda men xalqaro va korporativ aloqalar bo'limida mutaxassis bo'lib ishlayman. Chet elda o'qish va yashash haqida o'ylashdan oldin bir nechta variantlarni ko'rib chiqdim, lekin koreyslar bilan ishlashda tajribaga ega bo'lganim uchun tanlovim Koreyaga tushdi. Ijtimoiy tarmoqlarda ham Koika dasturiga ishga qabul qilish ochilganligi to'g'risidagi e'lonni ko'rib, yana ham qiziqib qoldim. Aslida olganda men ancha avval Koreyaga o'qishga borishni orzu qilardim. Birinchidan bu juda rivojlangan mamlakat. Talabalar uchun ham bu yerda barcha imkoniyatlar mavjud. Internetda Koreya haqida juda qiziqarli faktlarni topdim. Katta mamlakat bo'lmasligiga qaramay, oxirgi 40 yilda yaxshi rivojlana oldi. Hozirda men Development Cooperation, ya'ni hamkorlikni rivojlantirish yo'nalishi bo'yicha tahsil olaman. Biz turli sohalarda gender masalasiga e'tibor qaratamiz va uni o'rganamiz. Rivojlanish qachonki erkaklar va ayollar o'rtasida tenglik bo'lgandagina bo'ladi. Shu sababli ham e'tiborimiz gender rivojlanishiga qaratilgan. Koreya tibbiyoti sifati tizimli yo'lga qo'yilganligi zamonaviyligi bilan dunyoga mashhur. Ma'lumotlarga qaraganda bugungi kunda koreyslar orasida tibbiyot sohasida o'qish ko'rsatkichi kamaygan. Chunki ushbu sohada o'quvchi talabalarga juda katta talablar qo'yiladi. To'g'rirog'i bu yerda shunchaki 6 yil o'qishdan so'ng shifokor bo'lish imkoniyati yo'q. Albatta, tibbiyot yo'nalishida o'qiydigan talabalarga katta talab va majburiyatlar qo'yiladi. Navbatdagi qahramonimiz Yonsei universitetining sog'liqni saqlash tizimini moliyalashtirish yo'nalishida tahsil olmoqda. Ushbu universitetlarning shifoxonalari bo'ladi. Ushbu shifoxonalarning ahamiyatli jihati shundaki, u yerda aynan talabalar xizmatdan foydalanish bilan bir qatorda oddiy aynan istiqomat qiladigan, Koreyadagi istiqomat qiladigan fuqarolar ham borishi mumkin bo'ladi. Yana bir jihati, ba'zi universitetni shifoxonalari tarkibida, shifoxonalar tarkibida barcha xizmatlar ko'rsatiladi va ular arzonroq, aynan xususiy bolnitsalarga, klinikalarga qaraganda arzonroq. Mana shu yerda juda ham katta barcha servislarni ko'rsatadigan, davolash usullarini ko'rsatadigan shifoxona bor va bundan tashqari Yonsei universitetining juda ham ko'p binolari bor. U yerda u binolarda turli xil aynan o'qitish tizimi yoki boshqa talabalar uchun barcha qulayliklarni yaratish uchun ko'rsatib beriladi. O'qish davomiyligi 1 yil 8 oy. Koreyani sog'liqni saqlash tizimi bu juda ham barqaror tizim, ya'ni tez-tez o'zgaruvchan emas. Endi qanaqadir qonun osti hujjatlari bilan bular mustahkamlangan sustainable development goals, ya'ni barqarorlik rivojlanish shartlari degan dasturi bor. Butunjahon sog'liqni saqlash tashkilotini bu 2030 yilgacha bo'lgan ishlarni qamrab olgan dastur, juda katta dastur. Buni ichiga shu onalik o'limini kamaytirish, bolalik o'limini kamaytirish, aholini o'rtacha yashash umr davomiyligini oshirish va o'sha suvdan kelib chiqadigan kasalliklar, ovqatdan kelib chiqadigan kasalliklar, OIV kasalligini oldini olishga qaratilgan barcha chora-tadbirlarni o'z ichiga qamrab olgan. Koreya davlatini deyarli 93% aholisi mana shu tibbiyot sug'urtasi bilan qamrab olingan. Tibbiy sug'urta tizimini joriy qilgan davlatlar ham, masalan, minimum 8 yil davomida o'sha tizimni joriy qilgan. O'zbekiston endi 2 yil bo'ldi. Hozircha hammasi o'z o'rnida ketyapti. Tibbiy sug'urtani eng foydali tomoni hamma bir xil davolash choralarini oladi. Koreyadagi shifokorlar o'rni juda ham yuqori. Bu yerda shifokor bo'lish ham juda ham qiyin.
universitetlarga ham kirish ham juda ham qiyin, qattiq tayyorgarlik ko'rish kerak. Umuman shifokorlar pul bilan muloqot qilmaydi. Umuman ularga sharoit yaratilmagan, qanaqadir bemor bilan o'sha pul to'g'risida gaplashish bo'yicha. Bu yerda bu hamma biladi buni. Koreya davlatida davolanish juda ham qimmat. Tibbiy xizmat juda ham qimmat. Endi bularni tibbiy sug'urtasi bor, yaxshi. Ular shu tibbiy sug'urtasi orqali qoplanadi. Yuqorida aytganimizdek, Yonsei universiteti dunyodagi top universitetlardan biri. Ushbu universitetning hududi ham Koreyaga kelguvchi turistlar orasida juda mashhur. Universitetga kelganimiz bahonasida ushbu Sky universitetining kampusi bilan ham yaqindan tanishamiz. Universitet tog'iga yaqin joyda joylashgan va hatto aytish mumkinki, yonida tog' ham bor. Shu sababli tepalik pastlikdan iborat va talabalar hamisha tepaga chiqishi yoki pastga tushishi kerak bo'ladi. Bu yerda shu sababli ham semiz, vazni yuqori ko'p bo'lgan talabalarni uchratmaymiz. Mana hozir ham juda uzun zinadan chiqib bormoqdaman va eng qizig'i aynan universitetning o'rtasida o'zini o'rmoni bor va u yerda bemalol bahavo joy bo'lgani uchun dam olish mumkin bo'ladi. Mana bu esa aynan universitetni ko'cha bilan bog'laydigan yo'li. Bu tarafta, demak, yotoqxonalar, bu tarafta yotoqxonalar joylashgan bo'ladigan bo'lsa, ayrim zdaniyalari bilan, ayrim binolari bilan bu tarafta universitetning asosiy binolari joylashgan. Va aynan universitetning asosiy binosi va yotoqxonani o'raydigan o'rtada o'rmon bor, biz yuqorida aytgan. Va eng qizig'i, yaxshi bir qiziq tendensiya bu albatta yotoqxonani o'rtasida aynan universitet yonida bog'cha bor. Bu bog'cha universitetning o'zining bog'chasi bo'lib, bu yerda professor, o'qituvchilar, umuman o'z universitet xodimlari o'z bolalarini qoldirishlari mumkin bo'ladi. Hurmatli tomoshabinlar, shu bilan loyihamizning ilk sonini yakunlaymiz. Kelgusi sonlarda bundan-da qiziqarli va foydali ma'lumotlarni beramiz. Jumladan, Koreya metrosi, uning ishlash tizimi, yo'lovchilarga yaratilgan qulayliklar haqida gaplashamiz. Yangi sonlarda ko'rishguncha, omon bo'ling.